Ozgina 2 soat, 3 soatda yedirib turing. Булочка mumkin emas. Mumkin emas. Shirin, shirinlik so'rasa, faqat xurmo, magiz, yong'oq и финики eng zo'ri. Kun davomida 3 tadan, 7 ta, Xurmo bor. 9 tagacha, 3 ta, 7 ta, 9 ta, o'zini anaqasi bor. Kun davomida yesa, anaqani, xurmoni ichidachi shunaqa narsa borki, anaqa feritin bor, gemoglobinni zo'r ko'taradi. Hamma B kompleksi vitaminlar borda, keyin кишечник ini yaxshi tozalaydi, клетчатка. Хорошо, o'ziga ham tavsiya qilib, rangi zo'r bo'lib qolibdi yuzlaringizni. Aytyapman nimaga, Nozim aka, o'sha kecha toshmalarim qaytdi уже. Ko'z tegmasin, ko'z Ertalab tegmasin. Yanada boshqacha bo'ldi. Молодец. Ketyapti. Bu endi ikkinchi kuningiz, a? Hali oldimizda 3 kuningiz bor. Hali tozalovlaringiz yo'lda, detokslaringizni yana ichasiz. Man bir oydan keyin gaplashaman. Ровно bir oydan keyin anaqa kosmetologga borsangiz bo'ladi. Hozir emas. Kosmetologga сразу borish kerak emas. Mana bir oy o'tadi. Detokslaringizni olib, o't qopingizni yuvib, tozalab, hamma narsani olib bo'lganingizdan keyin yuzingizga bori chiqadi. Ana undan keyin kosmetologga boring. Kosmetolog уже